Assalomu alaykum Vodiy TV kanalining aralash jang qoidalari muxlislari. Biroz avval bokschi Floyd Mayweather hamyurtimiz Mahmud Murodovni jahonning eng yaxshi MMA'chisi deb Instagramda post qoldirgani haqida xabar bergan edik. Instagramda qoldirgan postga UFC jangchisi Henry Cejudo javob qaytardi. Men uni tiz cho'kishga majbur qilgan bo'lar edim, deb yozgan Cejudo. Cejudobek ozgina katta ketib qo'ymadingizmi-ku? Hamyurtimiz ham anoylardan emas. Mahmud Murodov esa unga javoban, agar sen biroz katta bo'lsang, bu borada muammo yo'q deb javob yozgan. Bu nima degani Sehudabek? Tushunmagan bo'lsangiz o'zim aytaman. Faqat sen emas, UFC dagi akalaringga qo'shib qilaman degani. Voqealar rivojini kutib qolamiz. Mahmud Murodov yaqin o'rtada UFC da debyut qiladi shekilli. Hali butun dunyoga o'zbek xalqi kimligini yana bir bor ko'rsatib qo'yadi. Videorolik yoqqan bo'lsa Mahmud Murodovning zarbalari kabi kuchli like bosib qo'ying. Sizlar bilan har doimgidek Vodiy TV kanali bo'ldi. Ko'rganda ko'rishguncha.